Rasul akram alayhissalatu vasallam boshqa bir hadislarida marhamat qilib aytadilar: "Man lam yarham sagirana va lam yuqqir kabirana va lam ya'rif haqqo alimina falaysa minna." Kim kichiklarimizga rahm qilmasa, kattalarimizni ulug'lamasa, olimlarimizni haqqini bilmasa bizdan emasdir. Kattalar kichiklarga rahmli bo'lishi musulmon ummatining siymosidir. Ushbu hadisga mudoan kim kichiklarga rahm qilmasa, ummatdan emas. Kattalarni ehtirom qilish musulmon ummatining siymosidir. Boshqalardan ajrab turadigan buyuk belgisidir. Ana kim kattalarni hurmatini qilmasa, ularni behurmat qilsa, haqoratlasa, boshqa qilsa, ana ummatni safidan chiqish xavfi bor. Olimlarni haqqini bilish, ularni anbiyolarini merosxo'ri deb ulug'lash, e'zozlash, hurmatlash musulmon ummatining buyuk siymosidir. Dunyoda hech bir xalq musulmon xalqi kabi o'zining olimlarini e'zozlab, ulug'lab, hurmatini qilib, aytganida yurib, demak, najot topgan ummati yo'q. Ana olimlarni hurmatlamagan, olimlarni haqorat qilgan, olimlarni haqqini bilmaganlar ham ummatlik safidan chiqish xavfi, xatari aslida qoladilar. Alloh taolo bunday holatlardan o'zi asragan bo'lsin.